Sardor aka, bugun yakshanba. Bugungi kunda sizni kuningiz deb nomlaymiz. Chunki sizga kichkina bo'lsa ham syurprizchalarim bor. Mana shu ikkita qog'ozdan bittasini tanlashingiz kerak. Tez faqat. То, что надо. Qani, nima tushdi? Yuz уход. Yuz уход i. Да. Ketdikmi? Ketdik. Yuz bursa ham bizdan jahon, majburlasin, kechmayman birdan. Axir senla tirikman, ishon, yoningdaman nima bo'lsa ham, yoningdaman nima bo'lsa ham. Ishqsiz qadam tasholmayman hech. Sardor aka, ikkinchisiga tayyormisiz? Конечно, Tanlang. ikkinchisi bormi? Да, hali ko'p. Так. Tez tanlang faqat, ko'rinadi orqasidan. Опа. Turk taomlari. Турецкий. Qani, kel. Tabiatning o'rtasida, koinotlar orasida eng go'zal sensan, eng go'zal sensan. Uchinchisiga tayyormisiz? Tez tanlang. Orqasidan o'qib bo'ldingiz. Uyda kino ko'rish. Uyga ketdik, uyda kino ko'ramiz. Ketdik. Baxt qasriga birga yetamiz, bor g'amlarni yengib o'tamiz. Ketar bo'lsak, birga ketamiz, yoningdaman nima bo'lsa ham, yoning.